Qurganligi sababli 8 oydan beri to'shakda yotibdilar. Bir haftaga 3 marta gemodializ oladilar. Bizni 3 nafar voyaga yetmagan farzandlarimiz bor. 8 oy mobaynida ro'zg'orimizga nimaiki pulga borsa hammasini sotib, balinsa, ukoldori xarajatlari uchun, xo'jayinimni sog'liklari uchun ishlatib bo'ldik. Hurmatli yurtdoshlarimiz, hurmatli yaxshilar. Sizlardan iltimos, men o'z yuragimni bittasini farzandlarimni hurmati uchun, farzandlarim bevaqt otasiz qolmasligi uchun, turmush o'rtog'imni bu hayotda yashashlari uchun bitta yuragimni bermoqchiman. Bizni operatsiyamizga 70 million so'm mablag' kerak bo'lar ekan. Bu mablag' bizda juda qiyin bo'lyapti. Sizlardan iltimos, hurmatli yurtdoshlarimiz, yaxshilar, qo'llaringizdan kelganicha, ko'ngillaringizdan chiqarganlaringizda Allohning yo'liga deb bizlarga yordam qilishlaringizni iltimos qilib so'rayman. Operatsiyamiz uchun 70 million mablag' bizlarga og'irlik qilibdi. Sizlardan iltimos, yaxshilar, yordam qilishlaringizni so'rayman. Bizlarga deb berganlaringizda o'rnini Alloh to'ldirsin. Ikki dunyoni saodatini ko'ringlar. Alloh sizlarni barchangizdan rozi bo'lsin. Operatsiyamiz uchun yordam qilinglar. Kartam o'sgan. Karta raqami 86 00 06 09 31 41 65 16. Iltimos, yaxshilar, operatsiyamiz uchun yordam beringlar. 70 million so'm mablag' kerak. Buni topishga juda ham qiynalyapmiz. Bizga berganlaringizdan o'rnini Alloh to'ldirsin. Sog' bo'linglar.